Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazda o'zining qiziqarli ma'lumotlari va yangiliklari bilan Sport News informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Jahon chempionati 2022 o'yin vaqtida pivo sotilmaydigan bo'ldi. Qatarda bo'lib o'tadigan 2022-yilgi Jahon chempionatidagi o'yinlar vaqtida pivo sotilmaydi. Reuters xabariga ko'ra, pivo o'yinlar boshlanishdan 3 soat oldin va final xushtagi chalingandan keyin 1 soat ichida sotiladi, lekin o'yinlarning o'zida emas. Bundan tashqari ichimlik sotuvchi tribunalari va arenalar ichidagi binolarda emas, balki stadionlar yonidagi hududda amalga oshiriladi. Bundan tashqari turnirning har kungi mahalliy vaqti bilan soat 18:30 dan 01:00 gacha Doha markazidagi FIFA ning asosiy fan zonasida pivo sotishga ruxsat beriladi. Avvalgi jahon chempionatlarida fan zonalari kuni bo'yi pivo sotar edi. Bu yilgi yozgi transfer oynasi Yevropada juda ham shovqinli tarzda o'tgan bo'lsa, o'zbek futbol muxlislari uchun juda ham hayajonli tarzda o'tdi desak ham bo'ladi. Negaki Italiyaning Roma jamoasida to'p suradigan hamyurtimiz Eldor Shomurodovning taqdiri hammani birdek qiziqtira boshlagan edi. Yakunda Eldor Shomurodov Romada qoladigan bo'ldi. Ammo Romaning yana bir shovqinli tarzda qishki transferga hali ancha bo'lsa-da, ammo qishki transfer uchun birinchi transferni amalga oshirdi. Ya'ni Roma Shomurodovga yana bir raqobatchi olib keladigan bo'ldi. Budegi limit hujumchisi Oli Salibaki Italiya chempionatiga o'tadi. Insider Nikola Skiraning yozishicha, Roma Norvegiyalik futbolchining yangi klubi bo'ladi. Amaldagi klub bilan shartnomasi yil oxirida yakuniga yetadigan 23 yoshli futbolchi qishki transfer oynasida tekinga bo'rilar safiga qo'shildi. Salibaki rimliklar bilan 2027 yilgacha mo'ljallangan uzoq muddatli shartnoma imzolaydi. Uning maoshi 1 million yevroni tashkil qiladi. Hujumchi o'tgan mavsumda 25 ta o'yinda maydonga tushib 8 ta gol va 6 ta golli uzatmaga mualliflik qilgan. Nima bo'lganda ham biz hamyurtimizga omad tilab qolamiz. Bizni qo'llab-quvvatlashda davom eting. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.